Ro'zg'origa osoyishta, huzur bergan. Farzandiga iymon bergan, g'urur bergan, bu dunyoga Amur Temur, Bobur bergan o'zbegim ayollari, O'zbekiston ayollari. Mehr bilan toshlardan gul o'ndirganim, har yomonni yaxshilikka ko'ndirganim, beshiklarni allalarga to'ldirganim, o'zbegim ayollari, O'zbekiston ayollari. Aziz ayollar, opa singillar, qavmi qarindoshlar, jon jigarlar, qo'ni qo'shnilar, barchangizga ayyom muborak bo'lsin. Nozik xilqat atalmish sizlar borki, bizlar borki, olam munavvar. Doim guldek go'zal bo'lib, yayrab, yasharib, dunyoni yashratib yurish sizlarga nasib qilsin. Bayramingiz, aziz ayollar, muborak.